الله سبحانه وتعالى تلاق سورة دا آيات لرنا ترب ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يَحْتَسِبْهُ ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بال وأمره قد جعل الله لكل شيء قدرا دب مرحمة قل آيات كم الله تقوى alloh unga dunyoning qiyinchilikdan chiqadigan yo'lini ko'rsatib qo'yadi ibn abbos roziyallohu anhu, anhumo bu oyatning tavsirida ollohga taqvo qilgan odamning ustiga osmon tushsa ham u banda najot topadi deganlar va o'zi kutmagan tomondan unga rizqini yetkazadi kim allohga tavakkal qilsa olloh unga kifoya qiladi zero olloh har bir ishni işte oxirigacha oboradi mukammal qiladi bandasi chala bilan olloh ishini mukammal qiladi alloh subhanahu va taolo har bir narsani o'lchov bilan yaratdi o'lchab qo'ydi sizni bizning bugun bu jumaga kelishimiz bu joyda o'tirishimiz ham tasodif emas hech bir narsa tasodif emas har bir narsaning hikmati bir biriga bog'langan bir birining ta'sirida bo'ladi birodarlar